Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli kanal obunachilari, azizlar, sizlar bilan yana ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi ustanovka jarayonidan sizlarga video lavha tayyorlab bermoqdamiz. Azizlar, bugungi ustanovkamiz Sayloq tumaniga bo'ldi. Shamsiddin akamiz xonadoniga chiroyli bo'lgan alta plastik profillarimiz hamda alyumin ishlarimiz ustanovka bo'ldi. Derazalarimiz 1.40-1.60 standart deraza romlarimiz, juda ham chiroyli fasondagi derazalar qo'yildi. Tashkentskiy fasondagi stildagi derazalarimiz eng ommabop hozirda keng tarqalayotgan stil aynan mana shu Tashkentskiy fason hisoblanadi. Derazamiz balandligi 1.60, eniga 1.40 razmerda bo'lgan derazalarimiz 3 ko'z fasonda yasalgan, o'rtada ochilish tushirib berilgan. Derazalarimiz 6000 seriya 4 kameral quattro profildan tayyorlangan. 1 metr kvadrati 850 ming so'mdan yasalyapti azizlar. Bugungi ustanovkamizga 6 ta deraza hamda 5 ta alyumin eshigimiz ustanovka bo'ldi. Hammasi 2 qavat oynalarda. Joylariga mana penalarini qo'yib, xotira berdik, mustahkam qilib, hammasini bir xil liniyada qilib, chiroyli qilib joylashtirib berdik. Zakazlar bo'lsa, nomerlarimiz qoldirilgan, aloqa etsangiz, kelishtirib, chiroyli qilib yasab beraveramiz. Derazalarimiz aytib o'tganimdek 1 metr kvadrati olib kelib o'rnatib berishi bilan azizlar 850 ming so'mdan tushadi. Mana bu ochiq joylarga to'xtaladigan bo'lsak, eshik joylarimiz hali yonboshdan yana deraza bloklar terilgandan keyin qotirib o'rnatib beramiz. Ichkariga mana oynalarni qo'yib, hammalarini joylashtirib berdik. Keyinchalik joylar taqib bo'lgandan keyin o'rnatib berib ketamiz. Uyimiz old tomoniga o'sha 6 ta bir xil deraza rom, yonboshimizda mana xo'sh, alyumin eshiklarimiz. Eshiklarimizga azizlar aytib o'tishimiz shart, naq 5 tadan 10 ta oshmosh petlarni qo'yib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Ko'p asosan eshiklarimizda azizlar naq 3 tadan 6 ta jamiyat qo'yib beradi. Faqat bizda azizlar Akfa kanal obunachilari uchun 10 ta oshmoshlardan qo'yib beramiz. Sezjalish degan narsa umuman yo'q. Eshiklarimiz oq paket oynalarda, 2 qavat oynalarda qo'ygan va katta ruchkalardan qo'yib berganmiz. Juda ham mягкий, yengilgina ligrovkalarni ko'rishingiz mumkin va rolikli qulf kaltlardan qo'yib berganmiz. Eshiklarimiz ham alyumin profildan yasalgan, 1 metr kvadrat azizlar. Xo'p, 800 ming so'mdan yasalyapti. 2 qavat oyna bo'ladigan bo'lsa 900 ming so'mdan yasaladi. Zakazlar bo'lsa bemalol oxirgacha ko'rishingiz mumkin. 1.10 ga 2.15 razmerdagi eshiklarimiz juda ham chiroyli bo'lgan. Past qismiga o'zini alikafonlar va tepa qismiga oq oynalardan qilingan. Oynalarimiz ichlariga chessa qilib artilgan, terlamasliklar uchun maxsus germetichni dorilari va germetikalar chessa qilib surtilgan. Kafolati bilan qo'yib ketamiz. Zakazlar bo'lsa bemalol oxirgacha ko'ringlar, kelishtirib sifatli qilib yasab beraveramiz. Mana xudo xolasa o'z ishimiz yakuniga yetdi. Bu tomonimizda ham bitta deraza eshik qo'yilib ustanovka bo'lindi. Xo'sh, bemalol aloqa qilib ko'ringlar.